boshqa. Yo'l foydasi, yo'l qoidasi, umr foydasi. Avtotransportlar harakatini tartibga solib xizmat vazifasini bajarayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari ishorasiga bo'ysunish, yo'llardagi tartibni saqlash har bir haydovchining burchidir. Jizzaxda haydovchi va uning yaqin do'stlari yo'l patrul xizmati inspektoriga bo'ysunmagan va qochib ketgan. Oqibatda esa ularga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Joriy yilning 24-mart kuni Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan 4R35 Jizzax Gagarin yo'lida Cobalt avtomashinasida harakatlanib ketayotgan haydovchiga Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektori to'xtash ishorasini berganda to'xtamasdan harakatni davom ettiradi. Bu ham yetmagandek orqasidan xizmat avtomashinasida kuzatib kelayotgan yo'l patrul xizmati xodimidan qutulish maqsadida o'rtoqlariga qo'ng'iroq qilib yordam so'raydi. O'rtoqlari darhol yetib kelib yo'l patrul xizmati avtomashinasi qoidabuzarning avtomashinasiga yetib kelishiga xalaqit berishadi va bu vaziyatdan foydalangan qoidabuzar qochib ketadi. Harakat to'xtatinglar, o'nga saqlangan 099. Afsuski, bir marta qilgan xatosi uchun qoidabuzarlar jazolangan bo'lsa-da, yana shu holatni takroran sodir etishdi. Ushbu 2 nafar huquqbuzarga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik ishi Sharof Rashidov tuman sudida ko'rib chiqildi. To'plangan dalillar va ko'rsatuvlar tinglanib, sud hukmi o'qildi. Ba'zi hisoblash miqdori 5 barobar miqdorda jarima jazosi tayinlansa, 1225 ming jarima, 194 2 bilan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansa, 34-chi moddaga asosan tayinlangan jazoda yengil og'ir bilan qoplanib, 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansa va sud zalidan darhol qamoq o'rnatilsin. Qilgan ishimdan pushaymonman, bu holat boshqa qaytarilmaydi. Na holatga tushishni bilmagandik. Bugun bu ikki haydovchi qilgan ishidan pushaymon, biroq qonun oldida barcha barobar. Ikki huquqbuzarga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shuningdek, sud yana bir qoidabuzarga birinchi marotaba ushbu huquqbuzarlikni sodir etganligi va chin ko'ngildan pushaymonligini inobatga olgan holda bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobarida jarima jazosi tayinladi. Shunday ekan, qonun qoidalarini buzishga yoki uni chetlab o'tishga harakat qilmang.